Assalomu alaykum, bizning qadrli obunachilarimiz. Topik koronavirus tufayli yoki da topik registratsiya qiyinligi tufayli topik ololmagan o'quvchilarimiz uchun yaxshi zo'r imkoniyat ketyapti. Chunki universitetdagi bugun oxirgi kun qabulimizni. Chunki universitetda topikka o'xshagan Korean language test, ya'ni koreys tilidan test o'tkazadi va undan o'zingizga universitet uchun daraja oladigan bo'lsangiz, chunki universitetdagi talaba bo'lishingiz mumkin, bakalavr bosqichiga to'g'ridan-to'g'ri o'qishga qabul qilinishingiz mumkin. Bugun oxirgi kun, shuning uchun topshirishga shoshilib qoling. Seul shahrida joylashgan top mingtalikka kirgan 250-chi o'rinda turadigan universitetga talaba bo'lishingiz mumkin. Bahorgi semestr uchun boshqa qabul bo'lmaydi. Bunaqa til sertifikatsiz imtihon topshirib qilish mumkin bo'lgan oxirgi kun bugun hisoblanadi. Hech qanday oldindan to'lov yo'q. Bugun o'zingiz hujjatingizni topshirib, chunki universitetning ichki imtihonidan o'tib, talaba bo'lishingiz mumkin. Va ko'pchilikni o'ylantirayotgan KDB banshotsiz ham universitetga talaba bo'lishingiz bo'ladi. Hozirda Jombuk Milliy universitetimizga ikkinchi raund, ya'ni ikkinchi qabul ketyapti. 2022 yil uchun boshqa qabul bo'lmaydi. 19 noyabr kuni tugaydi bu qabul. Universitetga topshirishingiz mumkin. Kontraktlari juda ham arzon. Milliy universitet bo'lgan sababli 1.5 million dollardan boshlanadi. To 2.5 million dollargacha bakalavr master uchun qabullar ketyapti. Bakalavr uchun ikkita fakultetimiz bor. Ingliz tilida, ya'ni International Engineering and Science va International Studies fakultetlari. Qolgan barcha fakultetlar koreys tilida mavjud. Topik 3dan boshlab topshirsangiz bo'ladi va grantlar yutsangiz bo'ladi. Undan tashqari eng asosiysi elchixonada 1% universitet bo'lgan uchun hech qanaqa suhbat bo'lmaydi va undan tashqari KDB banshot qilib o'tirmaysiz, yillik daromad talab qilinmaydi. Va bir dunyo bo'yicha top mingtalikka kirgan Seul shahrida joylashgan Sejong universitetiga bakalavr uchun 22 noyabrgacha qabullarimiz ketyapti. Hech qanaqa boshlang'ich to'lov yo'q. Shuning uchun hujjatlaringizni tezroq topshirib talaba bo'lishingiz mumkin. IELTS-ga ega bo'lgan o'quvchilarimiz uchun bu juda ham katta imkoniyat. 8 ta fakultet mavjud. Public Administration, Media Communication, Engineering ham bor, Business, Ekonomika. Siz uchun kerak bo'lgan barcha fakultetlar mavjud. Koreys tili IELTS yoki TOEIC sertifikatingizga qarab, darajangizga qarab va bitirgan baholaringizga qarab 20%dan 100%gacha grantlar yutsangiz bo'ladi.